Yoshligimda tog'am bitta ham o'yinimga kelmagan. Chunki buni sababi bor. Aytganlar. Men o'yiningga borib ko'rishga arzigulik darajaga chiqqan payting o'yiningga boraman deganlar. Lekin men nasib qilmadi. Lekin har o'yin tribunaga qarab qo'yaman. Tog'amni tribunadan izlayman. Chunki bu tribunada tog'am kelib ko'rishi men uchun orzu bo'lib qoldi. Bir tog'am yo'q ekanligini his qilaman. Chunki hayotimda juda katta o'rni bor edi tog'amda. Ikkinchi otam. Chunki yoshligimdan juda katta yordam berganlar. Lekin hozir o'g'illari ham juda katta yordam berishyapti. O'rnini his qildirishga uncha katta yo'l qo'ymaydi. Bu gaplarni juda ko'p aytishgan. Chunki sen bo'ying kichkina bo'lganman. Sendan futbolchi chiqmaydi deyishgan. Lekin men o'zim har doim o'zimga ishonganman. Chunki o'zimdan o'yinimni bilaman qanaqaligini, o'zimdan qanaqa futbolchi chiqishini ham ko'rib turardim kelajakda. O'shanga har doim o'zimga ishonganman.